Sobir Media 8 TV taqdim etadi. Bizni tomosha qilayotgan muxlislarga yangiliklar hadya qilishda davom etamiz. Qarang, endi bizni butun dunyo sevib tomosha qiladi. Sevimli dasturlaringizni endi o'tkazib yubormaysiz. Aksincha, endi 8 TV telekanalini to'g'ridan-to'g'ri kompyuter yoki mobil telefoningiz orqali onlayn tizimida dunyoning istalgan joyida tomosha qilasiz. Siz ishdamisiz yoki ko'chada, balki do'stlar bilan dam olish uchun shahar chekkasidadirsiz. Buni ahamiyati yo'q. Internet orqali 8tv.uz saytiga yoki YouTube'dagi 8tv kanaliga tashrif buyuring va hech qanday muammosiz bizni tomosha qiling. Biz sizga xizmat qilishdan mamnunmiz. 8tv hamisha siz bilan.